Yashil energiya bu kelajak davrining taraqqiyotini belgilovchi muhim omil sifatida baholanmoqda. Shu sababli ham bugungi kunda dunyo miqyosida energiya tejamkorligiga erishish, qayta tiklanuvchi muqobil energiya manbalaridan foydalanishga alohida e'tibor qaratilyapti. Avvalo ta'kidlash kerak, muqobil energiya manbalari bu gidroenergetika, shamol energiyasi, quyosh energiyasi, geotermal energiya, biomassa va suv oqimi energiyasidan foydalanish orqali olinadigan qayta tiklanadigan energiyadir. Neft, tabiiy gaz, ko'mir va uran rudasi kabi qazib olinadigan yoqilg'idan farqli o'laroq bu energiya manbalari tugamaydi. Shuning uchun ular qayta tiklanadi deb ataladi. Mamlakatimizda ham ushbu yo'nalishda tegishli davlat dasturlari asosida ish olib borilyapti. Bulardan tashqari, viloyatimizda har bir viloyat tashkilotlari kesimida o'rnatilgan quvvatiga nisbatan quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha maqsadli rejalar ishlab chiqilgan. Xususan shu rejaga asosan energiya inspeksiya Jizzax hududiy bo'limining tom qismiga o'zimiz mutaxassislarimiz tomonidan birgalikda 4 kilovatli quyosh fotoelektr stansiyasi o'rnatildi. Mana hozirgi kunda viloyatimizda energiya tanqisligi yuzaga kelganda yoki shunga o'xshash avariyali holatlar bo'lganda bizning binomizda hozirgi kunda elektr energiya bilan muntazam ta'minlanib kelinmoqda. Chindan ham energiya taqchilligi kuzatilayotgan bugungi davrda uning muqobil turlarini amaliyotga joriy etish va keng foydalanish yo'lga qo'yilmoqda. Masalan, Jizzax davlat pedagogika universitetida ham quyosh panellari o'rnatilgan. Biz hozir Jizzax davlat pedagogika universitetining tom qismida, ya'ni 189 ta quyosh modullari o'rnatilgan qismda turibmiz. Bundan ko'zlangan maqsad, ya'ni muqobil energiyadan samarali foydalanish. Jizzax davlat pedagogika universiteti bugungi kunda shu samaradorligini oshirish uchun to'lov kontrakt mablag'lari hisobidan 1 milliard 360 million so'mlik 189 ta modullar asosiy binoga hamda Kuyoboshi qishloq fuqarolar yig'inda joylashgan informatika fakultetida 38 ta quyosh modullari o'rnatilgani hisobiga bugungi kunda universitetimizga jami sarflanadigan energiya sarf xarajatini 30%ini shu quyosh panellari orqali qoplab berilmoqda. Bu degani shu paytgacha o'rtacha Jizzax davlat pedagogika universitetini elektr energiyaga bo'lgan xarajati 60 million so'mni tashkil qilar edi. Bu quyosh panellarini o'rnatganimizdan keyin 42 million so'mni tashkil qilmoqda elektr energiyasiga bo'lgan sarf xarajatimiz. Shuni inobatga olib, boshqa hududlarimizda joylashgan o'quv binolarimiz tom qismlariga shu quyosh panellarini keng tatbiq etish rejalashtirmoqdamiz. Bu bo'yicha mana 2023 yil sarf xarajatlar smetasiga shu boshqa hududlarda joylashgan binolarimizni ham shu quyosh panellariga bo'lgan ehtiyojdan kelib chiqib, quyosh panellarini joylashtirish va o'sha muqobil energiyadan samaradorli foydalanish uchun mablag'lar ajratilish rejalashtirilgan. O'zbekiston Milliy universiteti Jizzax filialida ham muqobil energiya manbalari o'rnatilgan bo'lib, qurilmalar maskanning elektr energiya bo'lgan talabini 30%ini, talabalar turargohida esa issiq suvga bo'lgan 100% ehtiyojni qoplamoqda. Filialning yillik energiya iste'molidan kelib chiqib, 2022 yil yakuniga qadar 30%gacha qisqartirishga erishdik. Kelajakdagi rejalarimiz bo'yicha mana 2023 yil investitsiya dasturi doirasida 1000 o'rinli o'quv bino qurilishi investitsiya dasturiga kiritilgan. O'sha binomizni ham o'ziga 50 kilovatlik quyosh panellari hamda qo'shimcha yana bitta binomizga 20 kilovatlik o'zimizni mablag'larimiz hisobidan o'rnatish belgilangan. 2023 yil yakuniga qadar filialda elektr energiya sarfini 40%ga qisqartirishga rejalashtirganmiz. Ta'kidlash kerak, prezidentimizning 2023 yilda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini va energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etishni jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bu boradagi ishlarni yanada jonlantirishga xizmat qiladi. Unga ko'ra, bu yil 1 apreldan boshlab umumiy quvvati 100 kilovatgacha bo'lgan qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalarini o'rnatgan jismoniy va yuridik shaxslar ushbu qurilmalar bo'yicha mol-mulk solig'i, qurilmalar bilan band bo'lgan uchastkalar bo'yicha yer solig'i hamda yuridik shaxslar tomonidan umumiy tarmoqqa sotgan elektr energiyasi uchun olingan foydasidan hisoblanadigan foyda solig'ini to'lashdan, ular foydalanishga topshirilgan paytdan e'tiboran 3 yil muddatga, o'rnatilayotgan quyosh panellarining quvvatiga nisbatan 25%dan kam bo'lmagan quvvatga ega elektr energiyasini saqlash tizimi bilan o'rnatilgan bo'lsa, 10 yil muddatga ozod etiladi. Berilayotgan imtiyozlar va imkoniyatlar bilan aholi xonadonlarida ham quyosh panellarini o'rnatish faollashmoqda. Bizim qahramon mahalla fuqarolar yig'ini hududida mana quyosh paneli bo'yicha
muhtaram prezidentimizin tavsiyeleri bulunan kararlar asas icrasını temellesi bu işe ana hududumuzda Türk'te kuyaş paneli ornatıldı. Bunun kandı avcılıklar var doğrusu da mutakassiller düşündürüş işler alıp bari yaptı bana. Ona 3 yıllık sağlıktan azat yetilişi subsidi ajratılışı doğrusu da her bir kanadanlara kırıp da targıvat abbar yaptı. Yani hududumuzda hazır günde 4 kişi ornattı. Bugün keçe, yani günü keçe. Yani Hüseyin Bahri'nin oylası da yani o şaşı kuyaş paneli ornatıldı. Muqobil energiya ishlab chiqarish uchun hududning tabiiy sharoiti albatta inobatga olinadi. Masalan, viloyatda kamida 2000 megavatt qayta tiklanuvchi energiya manbalari uchun salohiyat bor. Shundan kelib chiqib, Jizzaxda 2023-yilda 270 megavatt quyosh energiyasi quvvatlari ishga tushiriladi va shuning hisobiga 236 million kilovatt soat ishlab chiqarilib, tanqislik ortig'i bilan qoplanadi. Buning hisobiga jami 71 million kub metr gaz tejaladi. Bu haqda yaqinda viloyatga tashrif buyurgan davlat rahbari alohida to'xtalib o'tdi. Ta'kidlanishicha, G'allorolda 220 megavatli yirik quyosh stansiyasi ishga tushiriladi. 2023-yilda bu stansiya to'liq quvvatga chiqib, 500 million kilovatt soat elektr olinadi va viloyat ehtiyojining 20%ini qoplaydi. Ko'rib turganingiz ushbu loyiha Birlashgan Arab Amirliklarining Masdar kompaniyasi tomonidan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investor ishtirokida amalga oshiriladi. Ushbu loyihaning yillik quvvati 1 milliard kilovatt ga teng. Bu loyiha 2023-yil boshlanib 2024-yil tugallanadi. Hozirgi kunda ko'rib turganingizdek, obyektda mana shu Dongfeng Xitoy kompaniyasi tomonidan bosh mudirachi tomonidan qurilishlar boshlangan. Mana shu qurilishlar jarayonida kamida 200 ta ishchi o'rni bo'ladigan bo'lsa, doimiy ravishda 100 ta ishchi o'rni amalga yaratiladi. Mana shu mahalliy aholidan jalb qilinadi. Loyiha jarayonida Birlashgan Arab Amirliklarining Masdar kompaniyasi tomonidan 25 yil davomida mana shu obyektda ish olib boriladi. Ishlab chiqarilgan elektr energiyasi O'zbek energiya tizimigagi podstansiyaga ulangan holda O'zbek energiya tomonidan aholi ta'minotchilariga yetkazib beriladi. Albatta, mazkur qurilishlar energiya ta'minotida muhim bosqichni boshlab berdi. Ya'ni bu hudud endi yashil energiyaga katta qadam qo'yganini ko'rsatadi. Rivojlangan davlatlarda qayta tiklanuvchi energiyani joriy etish ommalashgan. Bu boradagi chora-tadbirlar yurtimizda soha rivojini ta'minlashi shubhasiz. Muhtaram prezidentimizning tashrifidan keyin tumanimizda bütün barcha korxonalarda va aholi xonadonlariga quyosh panellari o'rnatish ishlari boshlab yuborildi. Bizda tumanimizda 85 ta xonadon hozircha quyosh panellarini o'rnatish istagini bildirdi. Bu ishlar amalga oshirilyapti. Bu bilan xonadonlar ham hammasini tushunib yetdi, tushuntirishlar olib borilyapti. Chunki paneller o'rnatilib, o'zining ehtiyoji qoplangandan keyin ortiqcha elektr energiyasi tarmoqqa ulanib, davlatga sotish ishlari ham amalga oshirilish tushuntirilib borilyapti. Buni kelajagimiz ekanligi, bu elektr energiyani quyoshdan olsak, mana G'allorolda qishiga 7-8 soat yorug' kun bo'ladi, quyosh chiqqan kunlar bo'ladi. Yoz kunlarida qariyb 16 soatlab quyosh bo'lib turadi. 40-45 gradusli issiq kunlar bo'ladi. Ma'lumot o'rnida viloyatda ijtimoiy soha va davlat idoralari binolarida 5 megavatli quyosh panellari o'rnatilish hisobiga bu yilda 5 million kilovatt soat ta'minlanadi. Buning uchun banklar ishtirokida alohida kompaniya tashkil qilinyapti. Jizzaxda bu kompaniya 5 million dollar hisobiga 250 ta binoda quyosh panellari o'rnatib, yashil energiya bilan ta'minlaydi. Biz G'allorol tuman davlat soliq inspeksiyamizda binosiga 2022-yil quyosh panelini o'rnatdi. Bu quyosh paneli bizda kecha qishki mavsumlarda 30% bizni elektr energiyaga bo'lgan talabimizni to'liq ta'minlash imkoniyati ega bo'ldi. Mana bu hozir kompyuter jihozlarimizga, yoritish tizimlarimizga bizda unchalik muammo bo'lmadi. Endi mana bu yozgi mavsumga kelib, hozir o'sha mutaxassislar tavsiyasi bilan bizga nima qilingan 100%gacha bo'lgan elektr energiyasi bo'lgan talabimizni qondirish imkoniyatiga ega. Buning afzalliklarini biz hozir tumandagi tadbirkorlarga va aholimiz o'rtasida targ'ibotchilarni olib boryapmiz. O'zimizning sektorimiz bo'yicha ham har bir mahallada o'rnatib, namunali qilib ko'rsatish
ishlar olib borilyapti. Shu to'lovimizni sat qilishga yordam beryapti. Aholining uyida turgan 2 kilovat energiyaga muhtojlik bo'lsa, demak aholimiz olayotgan o'sha kamida 3 kilovatlik quyosh paneli o'rnatish kerak bo'ladi. Va bu o'z-o'zidan 1 yilda 3000 kilovat energiya ishlab chiqarishga erishiladi. O'sha oilani o'sha xonadonga kerak bo'lgan 1 yillik energiyadan kelib chiqqan holda ular o'zlari uchun buni bilib olishlari mumkin. Agar buni yoniga yana bular akkumulyatorlarni ham qo'shib olsa, qo'shib sotib olishsa, demak u o'z navbatida kechqurun ham o'zlarini elektr energiyasi bilan ta'minlashga olib keladi. Bundan tashqari Zafarobodda 2023 yilda jami 2 megavatli ikkita kichik GES quriladi va bu yil 2.4 million kilovat soat elektr ishlab chiqaradi. Shu bilan birga viloyatda 10 ming kilometr irrigatsiya tarmoqlari va kanallar bor. Forishda 150 megavatli yirik quyosh stansiyasi loyihasi ham boshlanishi ma'lum. Ushbu stansiya to'liq quvvatga chiqqanda 370 million kilovat soat elektr ishlab chiqaradi. Shuningdek, Jizzax shahrida 2023 yilda bir vaqtning o'zida ham issiqlik ham elektr energiyasi ishlab chiqaruvchi kogeneratsiya markazi quriladi. Uning umumiy quvvati 14 megavat bo'lib, to'liq ko'mirda ishlaydi. Bu orqali 60 ta ko'p qavatli uylar issiqlik bilan ta'minlanishi 35 million kilovat soat elektr ishlab chiqarish imkoniyati yaratiladi. Umuman viloyatda qayta tiklanuvchi energiya manbalari hisobiga energiya ta'minotini yaxshilashning barcha chora-tadbirlari ishlab chiqilgan. Mazkur ishlar aholi va sohalarda energiya ta'minotining barqaror bo'lishiga xizmat qiladi.